Bugun keliningiz bilan bir aylanib kelsak. Kelin nimani qoyillatib qo'yibdiki, aylantirib kelasan. Uyda zerikib ketdi. Undan ko'ra uydagi ishlarni qilsin. Zerikkan bo'lsa. Chimildiqda olis yurtga uchdi. Bo'lishingiz uchun uning olib kelganman. Voy, anchadan beri ko'chaga chiqmadingiz. Kelin, voy. Qizim, bora qolay, aylanib keling, maza qilib keling. Oyijon, ko'chaga chiqsam bolalarga kim qaraydi? Voy, bundan xavotirlaning. Nevaralarga mana o'zim qarayman. Kerak bo'lsa ovqatini ham pishirib beraman. Kirlari ko'payib ketgan bo'lsa, uni ham yuvib beraman. Darholini ham urib beraman. Cho'miltirib ham uxlatib ham qo'yaman. Voy, bora qoling, muncha ko'p gapirdingiz, qizim. Maza